Assalomu alaykum. Mening ismim Madiyor, arab tili o'qituvchisiman. Darslarimizni davom etamiz. Ushbu darsimiz mavzusi 5-bob noto'g'ri fe'llarining hozirgi kelasi zamoni. Davom etamiz. Ikkilangan fe'llar, ya'ni mudaaf fe'llar, solim fe'llar kabi tuzlanadi. Masalan, madda, tamadda, tamaddadan hozirgi kelasi zamonda, ya'ni mudoriyada quyidagicha tuzlanishni kuzatishimiz mumkin. Atamaddadu tatamaddadu tatamaddadina yatamaddadu tatamaddadu tatamaddadani tatamaddadani yatamaddadani tatamaddadani. Birlik va ikkilikni ko'rib chiqdik. Endi ko'plikka o'tamiz. Natamaddadu natamaddaduna natamaddadna yatamaddaduna yatamaddadna. Mana tuzlanishni ko'rdingiz. Endi bu fe'llarning majhul nisbati ham solim fe'llar kabi tuzlanadi. Masalan, tamaddadadan tumuddida bo'ladi. Undan hozirgi kelasi zamonda quyidagi shakllar hosil bo'ladi. Utamaddadu, tutamaddadu, tutamaddadina, yutamaddadu, tutamaddadu. Tutamaddadani, tutamaddadani, yutamaddadani, tutamaddadani. Endi ko'plikka o'tamiz. Nutamaddadu tutamaddaduna tutamaddadna yutamaddaduna yutamaddadna. Mana uning majhul nisbatda tuzlanishi. Endi hamzali fe'llar, mahmuz fe'llar. Hamzali fe'llarda hamza imlosiga aloqador o'zgarish hosil bo'ladi. Masalan, sa'aladan tasa'ala, tasa'aladan endi atasa'alu, tatasa'alu, tatasa'alina, yatasa'alu, tatasa'alu. Ikkilik ko'tamiz. Tatasa'alani, tatasa'alani, yatasa'alani, tatasa'alani. Ko'plik ko'tamiz. Natasa'alu, tatasa'aluna, tatasa'alna, yatasa'aluna, yatasa'alna. Ko'rinishda bo'ladi mahmuz fe'llarning tuzlanishi. Bu fe'llarning majhul nisbatida ham hamzaning imlosiga bog'liq o'zgarishlar sodir bo'ladi. Masalan, tasa'ala, tusu'ila, undan hozirgi kelasi zamonda utasa'alu, tutasa'alu, tutasa'alina, yutasa'alu, tutasa'alu. Tutasa'alani, tutasa'alani, yutasa'alani, tutasa'alani. Ko'plik ko'tamiz. Nutasa'alu, tutasa'aluna, tutasa'alna, yutasa'aluna, yutasa'alna. Ko'rinishda demak majhul nisbati mahmuz fe'llarning demak 5-bobda hozirgi kelasi zamonda tuzlanadi, ya'ni mudoriyada tuzlanadi. Endi zaif fe'llarga qaraymiz. Zaif fe'llarning 3 qismi bor, bilamiz: solim sifat fe'llar, ajvaf fe'llar va noqis fe'llar. Tavassaladan demak yatavassalu, atavassalu, tatavassalu, tatavassalina, yatavassalu, tatavassalu. Tatavassalani, tatavassalani, yatavassalani, tatavassalani. Natavassalu, tatavassaluna, tatavassalna, yatavassaluna, yatavassalna. Ko'rinishida bo'lar ekan. Anglashildimi? Demak, bu solim sifat fe'llar. Solim fe'llar kabi tuzlanadi, dedik. Bu fe'llarning majhul nisbati ham solim fe'llar kabi tuzlanadi. Masalan, endi tavassaladan tuvsila. Xo'p, utavassalu, tutavassalu, tutavassalina, yutavassalu, tutavassalu. Tutavassalani, tutavassalani, yutavassalani, tutavassalani. Nutavassalu, tutavassaluna, tutavassalna, yutavassaluna, yutavassalna. Ko'rinishda demak tuzlaymiz bu fe'llarning majhul nisbatini. Ya'ni misal fe'llarning. Endi ajvaf fe'llarga keldik. Ajvaf fe'llarning tuzlanishida ham solim fe'llardan farq qiladigan o'zgarish sodir bo'lmaydi. Ya'ni bir xil tuzlanadi demoqchi. Masalan, taqavvaladan tuquvila, taqavvala tuquvila fe'lidan, ya'ni aniq va majhul nisbatidan hozirgi kelasi zamonni yasaymiz. Masalan, ataqavvalu, tataqavvalu, tataqavvalina, yataqavvalu, tataqavvalu. Endi ikkilik o'tamiz. Demak, tataqavvalani, tataqavvalani, yataqavvalani, tataqavvalani. Ko'plikka o'tamiz. Nataqavvalu,
تتقولون تتقولن يتقولون يتقولن. قايتتان تسلب شخمان. أتقول تتقول تتقولين يتقول تتقول تتقولان تتقولان يتقولان تتقولان. نتقول تتقولون تتقولن يتقولون يتقولن. كورنشدا تسلنار إكان. دوم تانس. بو فعللارنينگ مجهول نسبتا هم عمومی قاعده اساسا تسلنده. Endi ko'ramiz. Utaqawwalu tutaqawwalu tutaqawwalina yutaqawwalu tutaqawwalu. Birlik tugadi. Endi ikkilikka o'tamiz. Tutaqawwalani tutaqawwalani yutaqawwalani tutaqawwalani. Ko'plikka o'tamiz. Nutaqawwalu tutaqawwaluna tutaqawwalna yutaqawwaluna yutaqawwalna. Ko'rinishda demak majhul nisbatda tusladik. Endi noqis fe'llarning oxirida ayu tovush birikmasi mavjud. Shuning uchun bunday tovush birikmasiga ega bo'lgan yalqa fe'li bilan bir xil qo'shimchaga ega bo'ladi. Ya'ni bo'lgan fe'llar yalqa fe'li bilan bir xil qo'shimchaga ega bo'ladi. Masalan, tajalladan yatajalla. Uni tushlab ko'ramiz. Atajalla tatajalla tatajallayna يتجلى تتجلى. إكلك وتامس. تتجلياني تتجلياني يتجلياني تتجلياني. كوبليك وتامس. نتجلى تتجلون تتجلينا يتجلون يتجلينا. وزيام مانشو مركب سوزلارنا تا أنا قلب تلفظ قلب ولارنا تسلب. qiyinchilikka uchrab nafasingiz qisilib ketishi mumkin, lekin aslida bu juda ham foydali. Ayniqsa arab tilida sizni o'sha qanchalik bu katta ahamiyatga ega bo'lmasin, baribir shu talaffuzingizni to'g'irlashingizga yordam beradi. O'zi aslida ikkinchi tilingizni 100% talaffuzini ham birga bir qilib